Assalomu alaykum do'stlar, Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan bugun biroz noodatiy videolardan bittasini qilmoqchiman. Bu videoning chiqishiga sabab ba'zi bir obunachilarim tomonidan iltimos qilingan edi. Hozir ularni kommentariyasini ko'rishingiz mumkin ekranda va ushbu narsa meni ham bu narsani chiqarishga majbur emas, balkim o'ziga xos tarzda ruhlantirdi, chunki albatta bu narsalar kerak bo'ladi, chunki hamma ham shaxmatni darrov yaxshi o'ynashni bilmaydi va balkim kanalimda shaxmatni endi boshlagan yoki bo'lmasam endi qiziqishni boshlab qanaqadir bir darajaga yetgan va o'z o'yinini kuchaytirishga harakat qilayotgan shaxmatchilar ham yo'q emasligi ko'zga tashlandi. O'shaning uchun ushbu videoni chiqarishga qaror qildim va o'ylaymanki, u insonlar uchun bu video foydali bo'ladi degan umiddaman. Ushbu videoning mavzusi shaxmatdagi 3 ta muhim qoida. Albatta, har bir o'yinda qoida bo'lgan singari shaxmatda ham o'ziga yarasha o'z qonun qoidalari bor va ularning asosiga yarasha asosida shaxmat o'yini juda ham yaxshi bir shaklga keladi va o'yinini ancha kuchaytirib olishiga muvaffaq bo'lishi mumkin. Demak, 3 ta qoidani sizlar bilan birma-bir ko'rishni boshlaymiz va o'ylaymanki, yana bir bor sizlar uchun ushbu video foydali bo'ladi degan umiddaman. Keling, boshlaymiz, ko'rishni boshlaymiz do'stlar. Birinchi qoida shunaqangiki, piyodalarni surishdan oldin, ya'ni oldingi yurishdan oldin ular har doim bir maqsad bilan yurish kerak. Ya'ni ushbu holatda, mana shu konkretni pozitsiyada piyodalar faqatgina figuralarni yo'lini ochish uchun yoki bo'lmasam figuralarni yaxshiroq holatga joyiga joylashtirish uchungina harakat qilishi kerak aslida. Lekin pozitsiyalar bo'ladiki, piyodalar bilan shunchaki boshqa maqsadda ham yuriladi, ya'ni hujum qilish yoki bo'lmasam proxodnoyga qarab yetaklash. Lekin ko'pincha qoida mana shunday: piyodalar faqatgina figuralarni yaxshiroq joyiga joylashtirish uchungina surilishi kerak aslida. Va mana shu pozitsiyaga hozir e'tibor berishingizni so'rab qolaman va navbat yurishi qoralarda biz qoralar tarafidamiz va shunaqangi yurishni qilish kerak qoralar. Ularning muammosi, o'zgarishi muammosi bor hozirgi pozitsiyada qolarda. U hal bo'lishi kerak va pozitsiyasini yaxshilab olishi kerak bo'ladi. Maslahatdan videoni pauzaga qo'yib o'zlar ichki harakat qilib ko'ringlar. Men esa bu narsani gapirishdan davom etaman. Qoidani tushuntirishni va ushbu pozitsiyada albatta mana bu C4 yurishi va hozir doska noto'g'ri holat turgancha noto'g'ri gapirdim. C5 yurishi bo'ladi qoralar tarafidan. Xo'p, keling nimaga bu yurish yaxshi ekanligini yoki foydali ekanligini birgalikda ko'rib o'tamiz. Birinchidan, qoralarda eng muammosi bo'lib turgan narsa mana shu fil hisoblanadi, ya'ni D7 dagi fil. Sababi u hozir mana bu piyodalarga urilib turgan edi va ochiq holatda emas edi. Biz bilamizki, filga har doim ochiq holat kerak va uni o'zini bor kuchini ko'rsatish uchun. Bu birinchi plus. Hozir C5 ga yurganimizdan keyin esa endi qora yo'lakli filimizni mana bu C6 katagiga joylashtirishimiz mumkin bo'ladi va mana bu ochiq diagonaliga o'tib oladi va ko'rib turibmizki, shohni ancha bezovta qilishi mumkin bo'ladi va keyinchalik hujumni oshirish mumkin. Bu bitta plus. Ikkinchi plus esa mana bu otga hujum qilmoqdamiz. B4 dagi otga va endi oqlarini olib orqaga olib qochish uchun, misol uchun hozirgi holatda faqatgina oqlarning oti uchun mana bu C2 katagina dostupni bo'lib turibdi va ular olib qochish uchun bitta tempni yo'qotishga to'g'ri keladi oqlar uchun. Mana shunday pluslar bor va yana bitta plus bor bu yurishni. Mana bu D piyodasiga hozir oldingi yurishga qarshilik ko'rsatmoqdamiz va unga o'z sferzimiz bilan bosim uyushtirib turibmiz. Keyinchalik misol uchun filimizni C6 ga joylashtirish mumkin va ruhimizni F hozirgi holatdagi C yoki E turgan piyodamizni mana bu D katagiga olib ketishimiz mumkin, D8 ga va mana bu piyodaga yana bir bosimimizni oshirishimiz mumkin bo'ladi. Hozirgi holatda mana bu D piyodasi oqlariniki slabiy hisoblanadi va hujum qilish obyekti hisoblanadi. Misol uchun mana shu yerning o'zida bitta taktika turibdi. Hozir sizlarga buni tushuntirishni ko'rsatishni istamayman, chunki vaqtimiz chegaralangan. Qisqacharoq ma'lumot berishga harakat qildim. O'ylaymanki, tushunarli bo'ldi. Ya'ni bitta yurishni o'zida, mana bu piyodani oldinga surishni o'zida bir nechta narsalarni biz o'zimizni pozitsiyamizga foydali qilib oldik. Ya'ni eslab qoldingiz degan umiddaman. Piyodalarni faqat bir maqsad bilan yoki bo'lmasam
figuramızni yaxshiroq joyiga joylashtirish uchungina surishimiz kerak bo'ladi. O'z-o'zidan oldinga surishni esa biroz noaniqroq yurishlar bo'ladi va keyinchalik xatoliklar va pozitsiyamizda slabistlar paydo bo'lib qolishi mumkin, ya'ni nozik taraflarimiz. Shuning uchun birinchi qoida piyodalarni faqatgina bir maqsad bilan yurishimiz kerak. Navbatdagi qoidaga o'tamiz. Ushbu qoidada biz piyodalarni bekordan bekorga, ya'ni hech narsaga kompensatsiyasiz strukturasini buzmaslikka o'rganamiz. Misol uchun, hozirgi ushbu pozitsiyaga e'tibor beramiz va biz oqlar tarafidan harakat qilamiz. Hozir yurish qorlarniki va ko'rib turibmizki, qorlar bizni otimizga hujum qilmoqda va bizda ikkita variant bor. Misol uchun, qorlar oladigan bo'lsa bizni otimizni. Biz piyodamiz bilan olishimiz mumkin yoki bo'lmasa ham, yoki bo'lmasam otimiz bilan olishimiz mumkin. Qaysi variant hozirgi holatda to'g'ri hisoblanadi? Albattaki otimiz bilan olish ushbu pozitsiyada. Lekin shaxmatda bir xil holatlar bo'ladiki, piyoda bilan olishga to'g'ri keladi. Nimaga hozirgi holatda biz otimiz bilan olish to'g'ri hisoblanadi? Misol uchun, hozir yuqoridagi variantni ko'rib o'tamiz. Agar ushbu pozitsiyada qoralar bilan olgandan keyin biz piyodamiz bilan oladigan bo'lsak, bizni hozir piyodali strukturamiz buzildi. Va mana bu liniya hozir ochiqligini ko'rib turibmiz, S liniyasini va keyinchalik qorlar o'z ruhi bilan kelishi mumkin yoki bo'lmasam o'z filini mana bu E6 katagiga joylashtirishi mumkin, D6 ga kechirasiz va hujumni bosimini oshirish mumkin va mana bu ikkita piyodamizni strukturasi buzilgan piyodamizga hujum qilishi mumkin bo'ladi. Ya'ni hujum qilish uchun obyekt tayyor bizda. Bizning lagerimizda va biz albatta ushbu piyodalarni himoya qilish uchun vaqtimizni va piyodalarimizni himoyasi uchun figuralarni joylashtirishimizga to'g'ri keladi. Va biz boshqa planga o'tishimiz juda ham qiyin bo'ladi ushbu pozitsiyada. Shuning uchun mana shu qoidaga rioya qilish kerak albatta. Hozir esa keyingi pozitsiyaga o'tamiz. U pozitsiyada esa naоборот, ya'ni teskarisi piyodaning strukturasini buzishi kerak bo'lgan holatni birgalikda siz bilan biz ko'rib o'tamiz. Ushbu pozitsiyada hozir yurish oqlarniki va pozitsiyaga diqqat bilan e'tibor bering. Ushbu pozitsiyada biz hozir piyodalarning strukturasini buzish kerakligini birgalikda ko'rib o'tamiz. Nimaga unaqa biz hozir qorlar tarafidan harakat qilmoqdamiz? Hozir yurish oqlarniki va ular bizni otimizni olishmoqda. Mana bu B2 dagi otimizni va biz ferzimiz bilan olish imkoniyatiga egamiz. Hamda mana bu A piyodamiz bilan olish imkoniyatiga egamiz. Hozirgi holatda ferzimiz bilan olish bu xatolik hisoblanadi. Ya'ni xatolik emas, balki pozitsiyani yaxshilab olish imkoniyatini qo'ldan chiqarish hisoblanadi. Misol uchun, hozir A piyodamiz bilan olamiz va piyodamizning strukturasini biz hozir buzdik. Va bir qarashda bu narsa yuqorida ko'rsatib o'tilgan darslikda bu narsa xatolik edi. Lekin ushbu pozitsiyada shaxmat shunaqangi o'yinki, faqatgina konkretika aniq va hisob-kitobni talab qiladi. Hozir piyodamiz strukturasi buzildi, lekin bitta plus bor, ya'ni kompensatsiya bor, bizda ustunlik bor. Bu narsani bizda qoplaydigan u ham bo'lsa, mana bu ruhimiz hisoblanadi, ya'ni A liniyasida turgan ruhimiz hisoblanadi. Hozir mana bu biz uchun zatsepka bo'lib turgan A piyodasi bor. A 3 da turgan oqlarni piyodasi va hozir u kuchsiz holatda. Biz uchun bu hozir hujum qilish obyekti hisoblanadi va buni himoya qilishni unchalik ham oson ish emas. Misol uchun, qanday himoya qilish mumkin? Oqlar o'z ferz bilan yurishi mumkin. Misol uchun, yana bir varianti himoya qilish maqsadida. U holda biz keyinchalik ruhimizni mana bu C1 kat C8 katagiga olib kelishimiz mumkin bo'ladi va keyinchalik mana bu poliga ko'chirishimiz mumkin. Ya'ni C6, C3 katagiga. Va ferz hujum ostida qolib ketadi va bizni keyinchalik o'z ruhimizni olib kelishimiz mumkin. Xullas, juda ham rejalar ko'p va hujum qilish bizni potensiali va imkoniyati oshib boradi va biz himoyalanuvchi sifatida emas, balki hujum qilayotgan shaxmatchi hisobida o'yinimizni davom ettiramiz va bu ushbu pozitsiya qorlar uchun yaxshi hisoblanadi. O'ylaymanki, piyodalarning strukturasini qanaqangi holatda buzish kerakligi yoki buzmasligini qisqacha bo'lsa ham tushuntirishga, ya'ni tushunchaga berishga muvaffaq bo'ldim. O'zingiz uchun xulosa qilishingiz mumkin va keyinchalik shaxmat partiyalaringizni albatta bu narsani inobatga oling va shunga qarab yurishingizni, qilishingizni so'rab qolaman. O'ylaymanki, tushunarli bo'ldi bu holat ham sizlarga.
Sizler bilen 3. qoidaga yetib keldik. 3. qoida shundan iborat ki, har doim raqibingizni pozitsiyasida slabost paydo qiling. Agar u slabost bo'lmasa, siz slabost paydo qilishga harakat qiling. Pozitsiyaga e'tibor beramiz. Biz oqlar tarafidan o'ynamoqdamiz va hozir misol uchun yurish oqlar tarafidan deb tasavvur qilaylik. Ya'ni bizdan ushbu pozitsiyada bizning figuralarimiz yaxshi holatda joylashtirilgan va biz yaxshi hujum qilishimiz mumkin bo'ladi ushbu pozitsiya. Ya'ni pozitsiyamiz bu narsaga imkoniyat beradi. Bizda hozir piyodani oldinga surganimiz hisobiga E hamda F piyodamizni pространство bo'yicha ustunligimiz bor va pozitsiya bizda yomon hisoblanmaydi. Va biz hozir shundaqangi yurishimiz qilish kerakki va pozitsiyada biz slabost paydo qilishimiz kerak va mana bu holatda joyimizda turish biz uchun yaxshi hisoblanmaydi. Shoximizdan ancha uzoq olib borganmiz, profilaktik yurishlar hammasi bo'lgan va figuralarimizning holati yaxshi va endi biz slabost qilishga o'tishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun, bu hozirgi vaziyatda biz otimizni D4 katiga ko'chiradigan bo'lsak, bir qarashda yaxshi yurishga o'xshaydi. Ya'ni otimizni sentrga qarab olib bormoqdamiz va pozitsiyani holatini yana ham yaxshi qilmoqdamiz. Lekin bu yurish noaniqlik hisoblanadi va chunki endi qorlar bizni pozitsiyamizda slabost paydo qilishga harakat qilishadi. Ular oddiygina F3, F6 yurishni qilishi mumkin va ushbu pozitsiyada biz hozir noaniq yurganimiz ma'lum bo'lmoqda. Hozir bizni endi lagerimizda kuchsiz piyoda paydo bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmoqda. Nima qilishimiz mumkin? Hozir piyodani biz F piyodasini olish imkoniyatiga ega emasmiz, chunki bizni ferzimiz hujum ostida qolib ketadi va biz partiyani yutqizib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. O'shaning uchun biz uni shunchaki oldinga yurishga majbur bo'lamiz, chunki hujumlar soni ko'p, himoya qilish soni esa chunki bizda kam. O'shaning uchun piyodani otimiz bilan himoya qilish maqsadida oldinga surdik, ya'ni oldiga. Lekin endi biz mana bu piyodani ushlab qolishimiz qiyin masala bo'ladi. Qorlarning keyingi yurishi F5 yurishi va endi mana bu bizning F piyodamiz oldinga yurib, yonidagi qo'shnisi E piyodasini himoya qilish imkoniyatiga ega emas. Endi biz har doim mana shu piyodani E piyodasini himoya qilishga majbur bo'lmoqdamiz. Qorlar o'z vazifasini uddaladi, ular bizning lagerimizda slabost paydo qildi va keyinchalik o'z fili bilan bizni otimizni olish imkoniyatiga ega va olgandan keyin keyinchalik otni yo'q qilgandan keyin ruhi bilan olishi ham mumkin yoki bo'lmasam Ferzini o'yinga olib chiqishi mumkin. Misol uchun mana bu D6 katiga va xullas pozitsiyasini yaxshilab borish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun biz bunaqangi yurishlarni qilishimiz kerak emas. Bu xatolik hisoblanadi. Ushbu vaziyatda oqlar tarafidan bir yaxshi yurish bor va biz qorlarning slabost paydo qilishini kutmagan holda o'zimiz qorlarning lagerida slabost paydo qilishga o'tamiz. Videoni pauzaga qo'yib topishga harakat qilib ko'ring. Men esa davom ettiraman. Ushbu yurish ushbu vaziyatda C4 yurishi hisoblanadi. Nimaga C4 yurishi degan savolga javob beradigan bo'lsak, hozir endi qorlarning D piyodasida muammo paydo bo'lmoqda, ya'ni D liniyasi bo'yicha. Ular hozir olish imkoniyatiga ega emas bizning piyodamizni. Xuddi biz qorlarda bizga ferzimizga bo'lgan svyazka ularning ham lagerida mavjud, ya'ni hozir ferzga svyazka bor. O'shaning uchun ular boshqa yurish qilishi mumkin. Misol uchun aytaylik, shunchaki H5 yurishini qildi deylik, ya'ni pozitsiyani pространствоni egallash uchun u holda biz piyodamiz bilan olamiz va javobini olgandan keyin esa mana endi biz slabost paydo qildik qorlarning lagerida. Endi pozitsiyamizni biz yaxshilashimiz imkoniyat qoldi xolos. Hozir mana bu D piyodasi kuchsiz holatda va biz bor kuchimiz bilan mana bu piyodaga qarab zarba berishga intilishimiz kerak. Qorlarning fe'li esa ko'rib turibsiz qanaqangi holatda, hech qanaqangi kuchga ega emas, chunki bir shunchaki piyodalarga urilgan holda turibdi. Chunki hujum ham deb bo'lmaydi. Misol uchun bittagina katagi bor, u ham bo'lsa aktivniroq holatga olib chiqish uchun mana bu H6 katagi hisoblanadi. Lekin u katagida ham unchalik perspektivasi juda ham yaxshi ko'rinmaydi. Keyinchalik biz misol uchun o'z ruhimizni oldinga D4 ga olib chiqishimiz mumkin va keyinchalik ferzimizni mana bu D1 katagiga va ikkinchi ruhimizni D2 ga va keyinchalik bor kuchimiz bilan mana bu D piyodasiga hujumni bosimimizni oshirishimiz mumkin bo'ladi. Qorlarning vazifasi esa shunchaki mana bu D piyodasini himoya qilishdan boshqa narsaga yetmasligi mumkin bo'ladi shu pozitsiyada. Agar biron bir resurs topishga harakat qilmasa qorlar tezroq. O'shaning uchun mana shu qoidani ham eslab qolishni maslahat beraman sizlarga.
Albatta bu qonun qoidalar hammasi shaxmatni anchadan beri o'ynab yaxshi biladiganlarga shundoq ham bu narsalarni bilishadi tabiiy holat. Bu narsa ko'proq o'sha shaxmatni endi o'rganishni boshlayotgan va qanaqangi bir darajaga yetgandan keyin esa nimalardir o'xshamayotgan yoki bilmaydigan shaxmatchilar uchun albatta yordam beradi degan umiddaman do'stlar. Sizlarning iltimosingizga binoan bu videoni ham chiqarishga muvaffaq bo'ldim va albatta bu narsadan ham o'zim ham sizlarga foydasi tegadigan bo'lsa, bahoyat xursand bo'laman. O'ylaymanki, videom foydali bo'ldi do'stlar. Mana shunday 3 ta qoidani hozircha sizlarga taqdim qilishga qaror qildim va keyinchalik albatta yana bir boshqa bir foydali maslahatlar chiqarishga imkoniyatim bo'lsa, albatta ularni ham kanalimga qo'yishga harakat qilaman do'stlar. Hozircha esa sizlar bilan xayrlashaman. Kelasi videoda ko'rishguncha deb qolaman. Shaxmat kanaliga obuna bo'ling. Albatta qiziqarli videolarni o'tkazib yubormang. Foydali, qiziqarli va video yoqqan bo'lsa albatta like'ni bosishni ham yodingizdan chiqarmaysiz degan umiddaman. Kelasi videoda ko'rishguncha do'stlar. Xayr, salomat bo'ling.